100 xil kasbni qilganimning bugun 4-si. Ya'ni men bugun yotqan to'ri yetadigan to'chi. Anamning o'rlashtirishi bilan at degan kelib, shu yotqan to'ri yetishga tayyorlikni boshlab ketdik. Mapaqtini iching deb o'rlashtirib qo'yapti. Qochini hamaqul deb toza aprib kesitma hech kes kelib bo'lmadi buni. Asli jajisda bir qana bunda kak ekan. Kak bilan vang qo'ysa o'zi ajab chiqitgan ekan. Menga kakini masanglama tutqizib qo'ydi. Shuni bilan to'piga chiqib turib, endi o'zimni ko'ksitgan fursat oldi. Shiping oldingmi deb chiqqanga qalab, ha deb ash kakini bir cho'rginimni bilitma. Yo'q. Mana qo'limga naqlam obilmi chiqib qo'limni qantib o'ltirdi. Endi voy esa deb desam, osinglimni ukam nim bo'ldi aka dedi. Qo'limda qaradi desam, avaylab men yandin turib salanga debdi. Ma'qul deb yandin turib saldim bu bilmini. Shunda qilib azmatlarcha paxtini ichib, men 3 kilo paxta torting debdi. Ha ma'qul deb 3 kilo paxtini nechiqtim yulib aprib, arantasi 3 kilo uduladim. Şunu bilan paxta yetishni boshlab ketdik. Titib qolib qo'ysak, butqa ishgan, mayandan sap qo'ysak, mana mayadan munda nayt uzulab, bu oyoqda yogilib chiqitgan ekan zavod. Ustam xosiyatli qo'l gumpisini bir ishlatgancha tanabni tortqanda qilib mingayotgan zavoddan paxtani ajatganmi bo'ldi. Bibijigini ko'targancha anzirigan binasidan to'psga buni qo'ydik. To'psga dagiyamlab bo'lib, nada takrang o'tmitgan qochidi meni tutqizib qolib, meni qo'limga mani rus kesang deydi. Shuni bilan kesanmidim buni. An ustam qo'pab, agalanga men o'zim kesay, gahal deb qoldingizmi deb shundoq qilibdi. Bu ustamning qo'lga chiqsa, undam o'tib bir qoch ekan bu. Kulib ketdim o'zimga. Shunda qilib ustamning ustisi gumpisni chiqarg'ildi, men tuvoq deytgan binasini aplam tuvoqdalang ma'lum deydi. Qanday qilma buni desam, men 20 yil burun xas bunda tuvoqni bunda qildim, 10 yil bunda tuvoqni bunda qiyib, to'atishning japasini hayt tas nurg'adam yomon oson deb bilito deb tuvoqni bunda qilg'ila soldi. Asli bunda zavod ekan. Bu açımız bizden burun tatgan japarimizda tatib baqson, pul nereden ketgan deb qasdanga meni qiynig'ila. Aynda tuvoqni yarım soat tutqizib qopdi. Bu gapni anglab, "Voy acha, tayyor zavod qilsa xomamto" debdimi. Qattiq ishlab tursam ustam kelibdi. Men japaqt bilan jinpaqtini farqlantiring deb. Men qalab cho't qolmasam, ustam qopab, "Akalang men farqlantirib talaga chiqile" deb qopdi. Avval jinpaqtini ko'ydaganmi bo'ldi? Aqidillam japaqtini ko'ydaganmi bo'ldi? Japaqtini ko'ydasak munda kutganayna. Shuning bilan bekilli xizmat ma tugagan bo'ldi. Anamga qolsam xushamberniki qarbog'day uni bilan xushamberniki aptab rasmayni ko'tarib kelibdi. Ma cho'ng ochimiz tangyobinkan mushu nayt masketda deb qarbog'dayni uni cho'qimisin deb qayt tapilganmi bo'ldi. Mishay chiqiribsizlar zo'ruq tuqqanlar bo'z birata yuraklarni ayamay birib qo'yinglar. Ati nimish qitma ash ostinga pingrayni yezib qo'ysanglar bo'to. Hammanglarga rahmat.